Ha, demek ikkita bizde tur var idi. İkkita turdaki patoloji var idi. Yani mitral valve prolapse ve hypertrophic cardiomyopathy. Yani mesela ikkita turda eğer qonni hacmi qorin chanchida kam bo'lsa, shovqin kuchayadi. Yani prolapsda nima kuchayadi? Chunki hani tasavvur qilinglar-da, paraşüt, paraşütte arqonchalar var, doğru mu? Endi qarayman, o'sha paraşüt agar uchqayadigan bo'lsa, arqonlar nima qiladi? Uzunlashadi, to'g'rimi? Agar cho'ziladigan bo'lsa, arqon tarang tortiladi. Xuddi shunaqa qorin, qorincha, ya'ni yurakning qorinchasi, yurakning qorinchalaridan papillarni muskul chiqadi. Papillarni muskuldan keyin tog'la ketadi. Klappingga. Tushunarli bo'lishi uchun chizamiz. Papillarni muskul. İşte, doğru mu? Bir yolda işte klapan. Doğru mu? Anamdaki tol hareket et. Doğru mu? Yeni tasavvur kuruyla, eğer anamın korunca, korunca boşluğu. Eğer benim anı hacim, yani left ventricular volume, boşa diyen bu ise, bunu makaladı, bir dakika tortiladı. Klapan katı yapıladı şu an son. Çünkü alıyor. Şimdi karayla içi de hacim kemaydı. Kon kem. Çap koran çay içi de kon kem. Kon kem bu genden ki ne buladı? Ne buladı? Küçükken eleşet. Küçükken eleşkenden ki ne buladı? Bu arkon uzayadı az gene. Doğru mu? Şu an çünkü benimsel açılıp yetiş ihtimali buladı. Çünkü alıyor bu adı. Şu an çünkü koran çay içi kem kon kese prolaps buluşu ihtimali buladı. Bu normada bo'lmaydi. Bu o'sha mitral prolapse bo'lgan odam haqida ketyapti. O'zi prolaps bo'ladi, qon kam keladiganimiz prolaps kuchayib ketadi. Battar. O'shaning uchun ham agar biz valsalva manevr qiladigan bo'lsak, preload kamayadi, to'g'rimi? Preload kamayadi. Ya'ni valsalva qilganimizda qattiq kuchanganimizda venalar qisiladi, yuragi qon kelish kamayadi. Yuragi qon kelish kamaygani uchun qorinchaning ichida qon hajmi kam bo'lgani uchun bize mitral prolapse küçülü rağ işlemiz. Prolapse yaxşı rağ işlemiz. Şuna ne bildim? Kengisi. Kengi patologi bize de. Benim bu right ventricle. Benim left ventricle. Doğru mu? Bunların ortası da V var var. Ve bittesinden pulmonary artery çıkadı. Bir yoldan aorta çıkadı. Doğru mu? Aorta çıkıyorken joyda hypertrophic cardiomyopathy'de outflow tract barku korunçadan aortaya çıkıyorken yol uçu tamamen kengiye gibi trafiği bo'ladi, yolu yok bo'ladi. Chunki xuddi aortani stenoz var, aortani stenoz o'xshagan shovqin eshitiladi o'sha payt. Sistolik shovqin bo'ladi, çünkü qisib qo'ygandi. Ham yol yopilib qolgan, qalin bo'lib ketgandi. Qalin bo'lib ketgan devor, ham yol ozgina yopilib qolgan. Endi qaraydi, bu yerda ham xuddi o'sha mexanizm. Agar qorinchaning ichida hajm ko'p bo'lsa, ya'ni ko'p qon bo'ladigan bo'lsa, bu itariladi, yo'l ozgina ochiladi. Qorinchadan aortaga ketayotgan yo'l ozgina ochiladi. Agar mavjud qon kam bo'ladigan bo'lsa, bu naborot kengaymagani uchun qonni aortaga chiqib ketish qiyin bo'ladi, tushunarlimi? Shovqinni kuchliroq eshitamiz o'shanda. Demak, bizda ikkita patologiya, mitral valve prolapse va hypertrophic cardiomyopathy Varsava manövrida kuchliroq eshitdi. Çünkü qonning hajmi chap qorinchada kam bo'ladi. Tushunarli? Asosida mana bu narsa yotibdi. Left ventricular volume kam, shuning hisobiga ikkita shovqinni biz kuchliroq eshitamiz. Tushunarli bo'ldi? Qo'ygan hamma shovqin past eshitiladi. Stenoz regurgitatsiyasi bor, boshqa. Aortani stenoz, chunki qo'ygan hamma shovqinni, o'zi shovqin nima edi? Suyuqlik harakatlanyapti, biror bir joydan, kichkina joydan o'tyapti yoki katta bosim ostida o'tyapti, shuni hisobga shovqin eshitiladi. Endi o'tayotgan narsa kam bo'lsa, shovqin kam bo'ladi, qolgan patologiya. Masalan, stenoza, aortadan qancha ko'p qon o'tadigan bo'lsa, shovqin shuncha kuchliroq baravar ishlaydi. Bosim qancha kuchli bo'lsa, farqi shuncha kuchliroq ishlaydi. Demak, mass murmurs, demak, decreasing flow through the stenotic or regurgitating valve shuni hisobga kamayapti. Kengi patologiyalarda preload oshiramiz. Kengi tekshiruv usullari deydi.
Passive leg raise. Ya'ni yotgan joyda masalan oyog'imizni ko'tardik. Hamma qonni yuraga kelishi osonroq. Tezroq bo'ladi. Keyingisi squatting. O'tirib tur deydi. Yoki aytaylik, oyog'ini bukib turibdi. Qo'l bilan oyog'ini bukib turibdi. Nima bo'ldi? Ko'p qon kelyapti. Preload oshyapti. To'g'rimi? Preload oshyapti. Ko'p yuraga ko'p qon kelyapti. Yuraga ko'p qon kelgandan keyin hozirgi narsani teskarisi bo'ladi. Hamma shovqinlar kuchayadi, faqat yana ikkita narsada shovqin yaxshi bo'lmaydi, ya'ni pasayadi. Qaysi? Mitral prolapse, hypertrophic cardiomyopathy. Burada hajm oshgani uchun shovqin pastroq ishlaydi. Bu hammasi qorinchaning ichidagi hajmga bog'liq bo'ladi. Keyingisi, endi biz afterloadga ta'sir qilamiz. Mana bu hammasi preloadga ta'sir qilyotgandik. Asosan preload bo'ladi. Preload hisobiga bo'ladi. Endi ta'sir qilamiz afterloadga. Nima qilamiz? Qo'lni ko'tarib bukib turadi. Ya'ni e'tibor beringlar, hand grip. How increasing reverse flow across aortic wall. Ya'ni afterload oshsa nima bo'ladi? Haligi aytamiz qaranglar. Hamma regurgitatsiyalar mana bunaqa deymiz. Agar afterload oshadigan bo'lsa, o'sha tomonga yo'nalganda yuzaga keladigan shovqinlar kamayadi. Teskari yo'nalish deydi, hammasi kuchayadi. Tushunarliroq bo'lish uchun. Ya'ni nima demoqchiman? Misol uchun aytaylik, mitralni stenoz. Yoki aortalni stenoz. Mitralni uchida ta'sir qilmaydi, aortalni stenoz. Shovqin qatdan qatga oqayotganda keladi shovqin. Chap qonunchadan aortaga. Afterload oshganda o'zi shu narsa kamayadi. Ya'ni qorinchadan aortaga chiqishi kamayadi-yu, to'g'rimi? Afterload oshgan uchun. O'sha tomonga bo'ladi. To'g'ri. Teskari yo'nalishdagi harakatda yuzaga keladigan hamma shovqinlar oshadi. Ya'ni teskari yo'nalish deganimiz aortadan qorinchaga, qorinchadan bo'lmachaga. Tushunami? Aortadan qorinchaga qaysi anaqa shovqin? Qaysi patologiyada bo'ladi? Aortada yetishmovchiligi. Aortani regurgitatsiyasi, to'g'rimi? Aortalar regurgitation kuchayadi. Chunki afterload oshadi. Tushunami? Teskari harakatlar kuchayadi. Mitral regurgitation kuchayadi. Tushunami? Xo'p, VST kuchayadi. Chunki o'z anaqa nima unaqa bo'ldi? Mana mana bu aytaylik left atrium, mana bu left ventricle, mana bu right ventricle deb bu yoqda aorta deydi. Agar aortani bu yoqda rezistentligini oshiradigan bo'lsa, nima qiladi aortada? Bosim oshadi. Aortada bosim oshgani uchun bu yerda harakat kuchayadi. Keyin nima qiladi? Bu yerda ham bosim oshadi. To'g'rimi? Bu yerda bosim oshgani uchun bu yerda harakat kuchliroq va teshuv bo'lsa ham bu yerda harakat kuchliroq bo'ladi. Tushunarlimi endi? Demak, bizda 3 ta patologiya, 2 ta regurgitatsiya va VSD kuchliroq ishlaydi. Aortalni stenoz bo'lsa, pastroq ishlaydi. To'g'rimi? Xo'p, keyingisi mana. Nimaga? Hypertrophic cardiomyopathy pastroq ishlaydi. Chunki aytdim-a, u ham xuddi aortani sinus bilan bir xil edi-ku. Ikkala qisilib chiqyapti. O'sha yo'nalishda u ham. Inspiration. Savol, inspiration nima bo'ladi? Shuni tushuntirib beringlar. Agar tushuntirib bera olsanglar, shovqin uchun juda ham oson bo'ladi. Chuqur nafas olganimizda nima bo'ladi? Ko'pkiga hop, nima qon kelish kuchayadi. Bir qarasa manfiy bosim bo'ladi. Hop. Manfiy bosim hosil bo'ldi. Preload oshadi, keyinchi. Aha, aha. Ha. Anaqa bo'ladigan narsa shu, faqat bitta dona anaqasi tushunishimiz kerak bo'lgan joyda nimaga chapga kelish kamayishining asosiy sababi 10 hamma qonni tortib oladi, to'g'rimi? Ya'ni aytmoqchiman, so'rish kuchi siz aytgandek o'pgan so'rish kuchi hamma qonni so'rib oldi, ko'proq qonni so'rib oldi. Hamma qon qayerga keladi birinchi bo'lib? O'ng tomonga. Left ventricle shunaqa keyin deyadiki, o'rtadagi septum bor, chap tomonga ozgina siljiydi. Shuning chap hajmi ozgina kamayadi. E'tibor beringlar shu narsaga. Chap hajmi ozgina kamayadi, mana mashin mashin turgan mexanizm bor-u, hali ko'p kerak bo'ladi.
So, anaqa pulsus paradoxus degan narsa bor, pulsus paradoks. So, o'shani kelib chiqishi ham sabab shuda. Ya'ni haligi septum chap tomonga atgan sinji, chunki uni hajmi kattalashib ketdi, o'ng qonuncha. Hop, venous return to the heart, right heart oshdi. Venous return to the left heart kamaydi. Asos sabab shu to'g'ri. Hop, most right-sided murmurs kuchayadi. Chap sided murmur kamayadi. Chunki chapdagi qon kam, o'ngda qon ko'p. Tushunali? Tricuspidal regurgitatsiya kuchayadi, mitral regurgitatsiya stenoz kamayadi. Tushunali bo'ldi? Misol uchun. Savol bormi shu yerda? Hammasi tushunali. Yaxshi. Mitral prolaps. Mana hozirga yetganmizdek, uzmandiq yopilish kerak edi, lekin mana cho'zilib ketib qoldi. Shuni hisobiga qon ozgina chiqdi bo'lmachaga. Xo'p, late systolic crescendo murmur. Crescendo. Tushunali? Ya'ni ko'tariluvchi. Due to sudden tensioning of the portal tendinea and mitral left leg prolapse. Prolaps hisobiga bo'ladi yoki yana qachon bo'lishi mumkin bu? Marfanda bo'lishi mumkin. Ya'ni biz oldingi o'tgan mavzuyimizdan misol uchun. Infarktdan keyin bo'lishi mumkin. Papillar nemochisida infarkt bo'ladigan bo'lsa, haligi qo'yib oladi. Into left left atrium. Hop, best heart over apex. Bu ham apex, ya'ni mitral nerv bilan bog'liq bo'lgan hamma muammo apexda. Hamma muammo apexda. Hop. Lekin loudest just before S2 degan nima degan? Shundoq S2dan sal oldinroq eng baland eshitiladi. Chunki crescendo bu ko'tariluvchi. Ko'tariluvchi bo'lgandan keyin mana mana joyda eng baland eshitiladi demoqchi. Hop, keyingisi can predispose infection in the carditis can be caused by myxomatous degeneration. Etotda myxomatoz zararlanish hisobiga bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Endokarditis hisobiga bo'lishi mumkin. Ya'ni rheumatic fever degan bo'ladi. Hozir ko'rsataman. Rheumatic fever de birinchi regurgitatsiya prolaps bo'lib qolishi mumkin. Uzr, prolaps endokarditga sabab bo'lishi mumkin. Nimaga? Esingizda bo'lsa, endokardit bo'lishiga asosiy turtki, birinchi turtki endotelin zararlanishi esingizda. Endoteli qachon zararlanadi? Endoteli zararlanishiga nima deydi? Qaysi faktor katta ta'sir ko'rsatadi? Infeksiya mexanizmi. Endi misol uchun infeksiya yo'q bu yerda. Bu turbulent oqim bo'lishi kerak, kuchli turbulent oqim bo'lishi kerak. Ya'ni bu yerda turbulent oqim juda ham kuchli bo'ladi, hamma shovqinlarda. Tushunami? Mana qon o'zi bu yo'nalishda oqmayotgandi. Kuchli qisqardi, klapanning atrofi kuchli bosim ostida bo'lgani uchun bu yerda endotelin zararlanishi kuchli bo'ladi. Xo'p, endi birlamchi, ikkilamchi haligi 1-2-3 to'qman kasalliklar. Xo'p, Ingram Danlos bu kollagen sintezi bilan bog'liq. Marfan fibrillin sintezi bilan bog'liq, rheumatic fever infeksiya bilan bog'liq. Qaysi infeksiya? Qaysi bakteriya? Hop, particularly in developing of countries. Developing countries da ko'p bo'ladi. Masalan, O'zbekistonda. For the rupture. Ya'ni yorilsa ham prolaps bo'ladi, to'g'rimi? Fordalar uzilsa ham bo'ladi. Rheumatic fever. Rheumatizm, hammamiz bilamiz. Rheumatizm qachon bo'ladi? Kimda bo'ladi? Masalan, sizda bo'lishi mumkin. Masalan, 26, 25, 24, 27, 30, 40 yoshli odamlar bo'lishi mumkin. 25 yoshgacha bo'ladi. Shu so'ramanda. 25 yoshgacha. Bo'lmaydi, mana eng ko'p chiqdi 7 dan 14-15 yoshgacha. Stapar. Eng ko'p o'shanda bo'ladi. Bu o'sha paytda yaxshi lechenga qilinmagan hisobiga tizza, yurak aziyat chekadi. Endi qarang, shuni ko'rib chiqamiz. The consequences of pharyngeal infection. Faringit bo'ladi birinchi. Tomoq og'riydi, qizaradi. O'tib ketadi. Biz yoshligimiz susab ketganmiz deyishadi. Qo'yog'ini susab deyishadi. Keyin bola yaxshi bo'lib ketadi. Keyin 5 yildan keyin sal katta bo'lgandan keyin nafas qisishi boshlaydi. Qarasa mitral stenoz. Demak, group A beta hemolytic streptococci chaqiradi bu narsani. Hop, endi qaranglar-da. Rheumatik kasallik qaysi
Klapandan eng ko'p zararli. Eng ko'p zararlidi mitral birinchi o'rinda. Aortalni, mana mitralni aortalni vobshe ko'p uchraydi, trikuspidalni vobshe kam uchraydi, eslab qoling. Shuning uchun ham ikkita qilganman. Tushundinglar? Ya'ni mitral birinchi o'chirdi, deyarli har doim mitral. Ya'ni faqat aortalni uchragani kam, lekin faqat mitralni bor. Mitral aortalni vobshe u ham ko'p. Mitral aortalni ko'p zararlanadi. Bir ikkita. Of irregular lesion in mitral regurgitation, late lesion in mitral stenosis. Yani birinchi regurgitatsiya bo'ladi, keyin stenoz bo'ladi. Stenoz bo'lishiga asosiy sabab aytdim, ikkita left leg bir-biriga yopishib qoladi-da. Anaqa vegetatsiya bo'lib bir-biriga yopishib ketadi. O'shaning hisobiga ikkita klapan hamla ochilishi kerak edi, hamla ochiladigan bo'lib qoladi. Ham stenoz ham regurgitatsiya bo'ladi? Ha. Ham stenoz ham regurgitatsiya bo'ladi. Holat og'ir bo'ladi. Associated with ashaf bodies. Ya'ni faqat klapan emas muammo, muskul ichida ham muammo bor. Yurakda og'riqlar ham bo'ladi-da. Mana aytildi, granuloma with giant cells. Mana bu narsa yurakning muskuli. Muskulining ichida bo'ladi bu narsa. Ko'rasizlar, ko'kda ko'rsatib qo'yibdi. Ya'ni granuloma yurakning muskulining ichida bo'ladi. Revma kardit deymiz, eshitganmisiz? Kardit. Vaspaliniya yuragi, yurakning muskullarini yallig'lanish. Xo'p, keyingisi. Xo'p, qaranglar. Mana bu patologiya bor-ku hujayrada, ya'ni katta makrofaglar esingizda bo'lsa, granuloma hosil qilayotgan bir-biri bilan qo'shilib ketib, giant cell hosil qiladi, esingizda granuloma. Aynan bu yerda ham xuddi shunaqa holat yuzaga keladi. Va xuddi shu narsa o'tkir paytda kuchli og'riq beradi yuragiga. Xuddi ana infarktga o'xshab qoladi, EKG qilsangiz toza bo'ladi. Xo'p, endi qaranglar, o'zi nima qilib bizni jangimiz qo'ysak bo'ladi? Ya'ni nima qilib bizni boshqa bakteriyalar chaqirgan faringitdan farqlab olishsak bo'ladi. Masalan, oddiy virus chaqirish mumkin, to'g'rimi yoki boshqa bakteriya chaqirish mumkin? Birinchi tekshirishimiz kerak bo'lgan narsa anti streptolizin O. ASO deymiz. Buni shuni tekshiramiz birinchi bo'lib. Demak, ASO tekshiriladi. Rema proba deymiz-ku. Rema probaning ichida ham shu bor. Keyingisi xo'p, DNA tekshirishimiz mumkin. Demak, asosiysi ASO va yana bitta tekshiriladi, sirada testda tushadigan narsa. Bakteriyaning antigenini o'zini tekshirish. Primo. Bakteriyaning o'zini antigeni. Endi qaranglar, qanaqa qilib bizani klapanimiz zararlanadi. Shuni ko'ramiz. Immune mediated, not a direct effect of bacteria. Ya'ni bakteriya to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmaydi klapanga. U immun o'zgarish hisobi. Ya'ni ikkinchi tip degani bizani antitelar, bizani antitelar ishlab chiqariladi-da. Nimaga qarshi ishlab chiqariladi? Aynan bakteriyaga qarshi antitelar ishlab chiqariladi. Lekin bizani antitelar masalan, faqat bakteriya emas, bizani klapanni va tizzani zararlaydi. Kasaldan. Tushunarli? Ya'ni bu yerda ikkinchi bizda birinchi tip, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi tip bor-ku. Anaqa allergik reaksiyalar. Ikkinchi tipida nima bo'ladi? Faqat antitelar ishlab ketadi. Uchinchi tipida antitela va antigen kompleks o'tirib qoladi qat'iy. Ha, bu yerda faqat antitela bilan muammo, antitela boradi, o'tiradi, o'sha yerda yallig'lanish boshlanadi keyin. Xo'p, antibodies to M protein, mana M protein beta gamalik streptokokk o'zini oqsiladi. Virulentlikni chaqiradigan oqsilik M protein. Va M oqsiligi nisbatan antitela ishlab chiqariladi. M ga qarshi ishlab chiqilgan antitela o'zimizni klapanni zararlaydi, yurak klapanni zararlaydi. Tushunarli? Va undan tashqari miyazinga yaqin bo'lgani uchun muskulni miyazininga shunda to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi. Xo'p, davolash nima bo'ladi? Penitsillin. Penitsillin endi birinchi o'chirdi penitsillinni. Amoxicillin misol uchun klavulaniksetin. Ikkinchi o'chirdi sefalosporin, uchinchi o'chirdi makrolid. Tushunarli, birinchi o'chirdi penitsillin. Xo'p, bundan tashqari bu mana bu streptokokk bor, beta gamalik streptokokk va boshqa streptokokklar ko'pincha penitsillinga sezgir bo'ladi. O'shaning uchun ham boshqa kuchli antibiotik emas, oddiy penitsillinni o'zini bersa ham tuzaladi. Mana hozir tasavvur qilinglar,
shuncha kuchli bakteriyalar anaqa antibiotiklar bor, lekin reumatizm bilan kasallangan odam haligacha mitsilin oladi faqat. Eshitgan bo'lsangiz kerak, oddiy mitsilin yoki sinrol. Har 28 kunda, har 20 kunda qilinadi. Bo'lmasa boshqa dorilar ham bor. Lekin pinitsilinni o'ziga sezgirlikni saqlab qo'ygani uchun faqat pinitsilin. Mana ham narsani bilishimiz kerak, farqlab olish uchun. E'tibor beringda, bo'g'imda muammo bo'lishi mumkin, to'g'rimi? I bu ko'chuvchi og'riq bo'ladi, poliartrit bo'ladi. Qo'l barmoqlarida, tizzada ko'chiruvchi, ya'ni simmetrik bo'lmaydi, ikkala tizza bo'lmaydi. Bitta tizzada, keyin qo'l barmoqlarida ko'chadi. Kardit, buni gaplashdi, muskulda og'riq. Nodules in skin, terida qattiq-qattiq tugunga o'xshagan narsa bo'ladi. Teri ostida yallig'lanish. Erythema marginatum, ya'ni teridagi toshma. Xo'p, sidan ham xoreya. Yoshlarda bo'ladi bu narsa. Xoreya bor, sidan ixtiyorga bog'liq bo'lmagan harakatlar. Va ixtiyorga bog'liq bo'lmagan harakatlarni biz qaysi kasallikda o'tdik? Ha, qaysi kasal? Mazalganing 4 ta kasallik bo'ladi-ku. Gentington, masalan, Gentington ham xoreya bo'ladi, lekin bundan farqi bu yosh bo'ladi. Xoreya reumatizm hisobiga bo'ladigan xoreya yoshlarda bo'ladi. Yoshardan insonda. Involuntary irregular movements of limb and face. Syphilis. Syphilis 3 ta anaqasi bor. Birlamchi, ikkilamchi, uchlamchi deb da anaqa darajalar bor. Birlamchisida faqatgina bakteriya kirgan joyda, shu Treponema pallidum bor, Treponema pallidum kirgan joyda yara bo'ladi, shankir bo'ladi. Va birlamchisiga xos xususiyat hech qanaqa og'riq bo'lmaydi. Hech qanaqa og'riq sezmaydi. Faqat ko'rib qoladi o'sha yara. Kirgan joyda. Ikkilamchisida nima bo'ladi? Ikkilamchisida tana hamma joyiga toshma toshadi. Ikkilamchisida ha, uchlamchisida uch bo'ldi. Seroz o'zgarishlar boshlandi. Yurak qon tomir sistemasida o'shani bizi hozir gaplashamiz. Ya'ni shu uchlamchisida bo'ladi bu narsa. Ya'ni yurakdagi muammolar uchlamchisida bo'ladi. Uchlamchisi degani birlamchi, ikkilamchisida yaxshi davo qilinmagan yetarlicha degani. Uchlamchi degani bakteriya qonga o'tib, hamma organlarga o'tirib, maza qilib ko'payyapti degani. Uchlamchi. Tushunali? Xo'p, nima qiladi? Vazorum degan narsa bor, eshitganmisiz? Qon tomiri ichidagi mayda qon tomiri. Masalan, aortani adensiya qismidan ichkariga kirib boradigan qon tomiri, misol uchun. Nima qiladi? Atrofiya bo'lishni boshlaydi. Qon tomiri devori mustahkamligini, elastikligini yo'qotadi. Tushunali? Shuni hisobga nima bo'ladi? Aorta kengayib ketadi. Aorta kengayishi nima bo'ladi? Ya'ni aytmoqchiman, aorta, aortani piyozchasidan keyin klapan chiqadi, to'g'ri? Agar aorta kengayib ketsa, klapan yetishmovchilik bo'ladi. Ya'ni aorta kengayib ketdi, halqa ham kengayib ketdi, klapan bir-biriga tegmay qoladi. Yetishmovchilik bo'ladi. Xo'p, mesial calcification of aortic root, ascending aortic arch and thoracic aorta, ya'ni calcification haligi yallig'langan soha bor-ku, mana qon tomir nekroz bo'ldi, devori yallig'landi va u bo'lishi mumkin calcification ketishi ham mumkin, qattiqlashib ketishi. Demak, u aortani deyarli hamma joyda uchraydi. Lekin asosiy muammo anevrizm va aortani yetishmovchiligi. Ya'ni uchlamchi sifiliz bo'ldi. Davo nima bo'ladi bu? Ya'ni sifiliz davosi nima o'zi? Eshitganmisiz? Penitsilin bo'ldi. Bu penitsilin. Penitsilin nima deydi? U birinchi paydo bo'lgan otamiz zamonida antibiotik bo'lsa ham, aytmoqchi bo'lganim, haligacha o'zini kuchini saqlab qolgan. O'zi yaxshilab o'qib chiqsanglar, mana anaqa o'sha betta streptokokklar, treponemalar qolgan ham kuchli antibiotikga nisbatan penitsilinni yaxshiroq tutadi. U bir karischa kino bor edi, o'shanda ham anaqada eski davrga tushib qoladi-ku. Yangi davrga qolganda penitsilinni yaratadi, ana zambrog ko'paytirib penitsilinni yaratadi. Anaqani anaqani bitta shpritsning ninasini duradigorga bersa, o'sha qanaqadir nin juda ham kuchli duradigor yasagan ekan bu ninani deb, o'sha ninani yasaydi temirchi. Eski zamonda o'shanda ko'p qiladi ekan. Katta shlankaga ninani olaydi, qon tomiriga. Kardiomiopatiya.
Yani etmokçuma o birinci Fleming Bite'den başlayıp hazır geçe penicillin işliydi. Rostan şuna kadar geldi. Allah hem olup getirirken ki bir tok değilse bu ne işlesi olup getirirken de. O yan kesip peşeken olup getirirken de. O bitti antibiyotik karasa yeri ileme yaptı. Vay de geldi. Doktorlayam. Bısa yürgen ekemizdi bu şefay. Ha. Karayla. Kardiyomiyopatiye. Kardiyomiyopatiye yaplaştı aldın. Karayla. Kardiyomiyopatiye. Doğru. Yani yüreğini muskulda boğutken bu mu? Yani muskulda boğutken bu mu? Kumbiçe ne mıksabı gibi oladı? O buluşu mümkün genetik. O buluşu mümkün kanakadır. Tasar oldu. Yani doğru tasar gibi tasar da. O başka tasar oldu. Sabı gibi buluşu mümkün. Peki buluşu mümkün etiyle kanakadır zaharlı nur tasar da. Peki amiloidoz. Başka yot maddelerini muskulçı da oturup kalış sabı gibi. Şu nesle sabı gibi oladı. En kum. Hop, bir-biridan farqli bo'lish uchun biz 3 ta tipini o'tamiz. Asosan 2 ta tip bir-biridan solishtiriladi. Demak, birinchi bilib olishimiz kerak, yurakni gipertrofiyasi. Qanaqa gipertrofiyalar bor? Demak, gipertrofiya degani nima degani o'zi? Voma, hujayra ichida oksigen sintez bo'lishi va hujayrani nima deydi? Qottirish. Gipertrofiya bo'lganda ichidagi oqsil ko'p sintez bo'ladi va ular bir-biri bilan o'zaro nima deydi, polimerni hosil qilishiga qarab bir-biridan farq qiladi. Bir-biri bilan farq hosil bo'lgan tolani bir kishiga qarab. Bu bo'lishi mumkin, biz o'tgan edik bu narsani. Bu bo'lishi mumkin. Parallel bo'lishi mumkin, ketma-ket ulanishi mumkin. Tushunarlimi? Masalan, uchun tolalar hosil bo'ldi, parallel ulandi. Bu yerda tolalar hosil bo'ldi-da, ketma-ket ulandi. Tushunarlimi? Agar bunaqa ulanadigan bo'lsa, qorinchani bo'shlig'i keng bo'lib ketadi. Bunaqa ulanadigan bo'lsa, bo'shlig'i tor bo'lib ketadi, kichkaroq ketadi. Tushunarli bo'ldi. Ikkalasida ham gipertrofiya bo'lyapti. Ko'rib chiqamiz. Parallel ulanganda concentric left ventricular hypertrophy bo'ladi. Concentric bo'ladi, chiqadi o'zi. Agar ketma-ket ulanadigan bo'lsa, eccentric bo'ladi. Tushunarli bo'ldi? Bo'shlig'i normal. Tushunarli bo'ldimi tushuntiramiz hammasi. Yaxshi. Endi bit-bit gaplashamiz. Kardiomiopatiya dilated cardiomyopathy. Qarang, kardiomiopatiyalar ne 90% tashkil qiladi. Tushunarli? Eng ko'p uchragan kardiomiopatiya. Yurak yetishmovchiligi bilan uchragan tanishlarga bilan qiziqsanglar, eng ko'p shu. Chunki men yosh qotdi bo'lib kardiomiopatiya bo'ladi-yu, eng ko'p shu. Çünkü hipertrofiya boshqalar ko'proq sal yoshroqda uchraydi. Atletlarda uchraydi. Ha bu eng ko'p uchraydi ham. Xo'p, nima hisobiga bo'ladi bu narsa? Often idiopathic yoki oilaviy oqsilni sintezi hisobi, ya'ni sitin degan oqsil bor-da, eshitganmizmi? Sitin. Sitin degan oqsil bor, ya'ni mana bunda qalin oqsil, miyazin. Uning orasida nima bo'ladi? Aksin bo'ladi. To'g'rimi? Aksin bo'ladi va aksin qatga birikib turadi. Z chizig'i bor mana bitta. Qatga yopishib turadi, to'g'rimi? I mana mana shu joyga qanaqa yopishadi? Maxsus oqsilda bor-da. Yopishib turadi. Tushunasizlar? Ya'ni titin degan oqsil bor. Yozib qo'ydim. Aynan shu titin degan oqsilni mutatsiyaga uchrasa, bu narsa cho'ziladi bir-biriga. Qatto mustahkam yopishib turmaydi. Shu hisobiga bo'lishi mumkin birinchisi. Agar genetik bo'ladigan bo'lsa. I bu narsani bilishimiz kerak, to'g'ri, lekin mana bu narsani vobshe yaxshi bilishimiz kerak. Ya'ni nima hisobiga bo'ladi bu narsa? Mana misol uchun aytaylik, etiology include drugs. Ya'ni aytaylik, uzoq vaqt alkogol iste'mol qilgan. Men o'zim praktikada ko'rganman, uzoq vaqt alkogol iste'mol qilgan odamlarda anaqa rivojlangan. Xo'p, doxorubitsin. Bu kimyoterapiya ishlatiladigan dori. Doxorubitsin. Aynan doxorubitsin nima qiladi? Kardiomiyotsitlarni zararlanishiga olib keladi. Kardiomiyotsitlar o'ladi. Shuni hisobiga yurak kengayib ketadi. Xo'p, infeksiya hisobiga bo'lishi mumkin. Kardiomiyopatiya chaqiradigan bakteriyalar.
Eşitkenimiz Coxsackie. Coxsackie diyen virüs var. Aynı bu virüsle fekal oral yoluna yukarı. Ve miyokardit çakır. Miyokarditten ki kardiyomiyopatiye bu geçim. Hop, B virüs Chagas. İsminizde mi? İşinizde mi Chagas? Neydi, ne kadar mı? Aha. Ne kadar bu? Ahalazi çakır. Yani? Вот, только то. Мегакалон чакрат, да? Вообще, гирш промышлен, я сам. Вот, плюс я на столике кушали, кардиомиопатия. Да, я не. Кинге кетч билан бауы койганы, рейслап койганы. Кызылым кетч кинге кетті, йоганча кинге кетті, юрек кинге кетті. Хоп, ишемия. Я не, ишемия болса, юрек қайсыдур қысына зарарланы, коптин, апширный инфаркт болды, кем у кинге кетті. Агер, кин декомпенсация болса, да? Bundan tashqari bo'lishi mumkin gemoxromatoz. Gemoxromatoz nima edi? Qonda temir ko'p. Eslada qonda temir ko'p, ya'ni temirni so'rilishi ko'p yoki eslada bo'lsa beta talassemiyani og'ir turdi, qon quyishimiz kerak edi ko'p. To'g'rimi? Ikki namchi gemoxromatoz bo'ladi. Ya'ni maqsad nima bo'ladi? Temir ko'p bo'lgandan keyin ko'proq muskulda o'tiradi. Terida dermatomiyaza chaqiradi, yurakda кардиомиопатия чакырады, жигарды патология чакырады, ахыл ургылды, момо чакырады. Сол чентилы, медосты безді, диабет чакырышы мүмкін. Джинси елді, джинси безлігі отырады. Отырмайды, худды кенап джинси белгінаның кәмәйші, инфертилити чакырышы мүмкін. Тұнасында темір көп жойды отырады. Биттасы юрей. Саркоидоз, тиреотоксикоз, бери-бери, бери-беринен гәпләшу дейсілі. Xo'p, endi qaranglar, obotdan eng ko'p bilishimiz kerak bo'lgan narsa doxorubitsin vobshe ko'p tushadi. Alkogol tushadi. Coxsackie virus tushadi. Juda ham ko'p tushadi mana shu narsa. Buni bilishimiz shart. Endi qaranglar, qanaqa qilib diagnoz qo'yishimiz mumkin? E'tibor beringlar, davlay bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Yurak. Kengayib ketadi. Hajm ko'p bo'ladimi, kam bo'ladimi? Ko'payadi, ya'ni ko'p qon kelishi boshlaydi, to'g'rimi? Bassen bo'lib qoladi. Uşan çünem, esinide bu S3 bana S4'da birinci, yani kon, koran çeke kuyuluşu boşta geldi, kaç şey yoktu işte var. S3, esinide bu. S3, neme hesabı ki biz iştirdik S3. Yani neme kuruluşu S3'ü iştirdik mahçmende. Qarang. Mana bu qorinchi. Ichida qon bor. O'zi normalda 70 qon bor deyiladi. Mana bu bo'lmachi. Ichida suyuqlik tushyapti. Shupirlayapti deydi. Pouring. Sharsha. Yo'q, men eslab qolishingiz oson bo'lishi uchun aytaman. Bekorga men nimaga bunaqa misol keltiraman? Agar bu yerdagi qon ko'p bo'lsa, qolib ketgan qon tovush yaxshiroq eshitiladi. Tushunarli, o'zi qorinchi kengayib ketgan, qon ko'pda S3 zo'r eshitiladi o'shaning uchun. S3 eshitilishi boshlaydi. Hayotda bunaqa bo'lmasligi mumkin, bu sxema tarzida miyada yaxshi qolishi uchun aytaman. Qorinchini qancha ko'p qon qolib ketsa, shuncha S3 zo'r eshitiladi. Boshlanish. Tushunarli, S3 eshitsanglar bo'ldi, dilatatsion kardiomiopatiya. Yurak kengayib ketyapti deydi. Xo'p, yurak kengayib ketyapti. S3 yurak kengayib ketyapti. Buni eslab qoling. Kengisi. Regurgitation murmur bo'lishi mumkin. Dilated heart on echocardiography. Ya'ni tekshirganda nima aniqlanishi aytibdi. Qolganlarni bilasiz. Demak, ringing qilganda yurak kattalashib ketgan. Bitta e'tibor berish kerak bo'lgan narsa mana shu. Kengisi. Davolash nima bo'ladi? Endi qaranglar. Dilatatsion kardiomiopatiya bo'lganda ko'pincha kardiak output sal kamayishi mumkin. Yoki kardiak output saqlangan bo'ladi, davlanyi baland bo'ladi. Tushunasizmi? Maqsad bizani maqsad davlanyani tushirish va umumiy oladigan bo'lsak suyuqlikni kamaytirishga harakat qilish. Ya'ni natriyni kamroq ichamiz. Natriy, ya'ni tuz kamroq iste'mol qilsa davlanyi chiqmaydi. ACE inhibitors bersak davlanyi tushadi. To'g'rimi? Beta blokator bersak haligi dilatatsion kardiomiopatiya hisobiga bo'ladigan aritmiya yuzaga kelmaydi. Oldini olamiz. Keyingisi sakubitril degan dori bor. Sakubitril beriladi
Ne olan bir ki? S inhibitorlardan bir ki keledi kokunca. Ve anaqa sakometri yana bir ki keledi. Haligi natriotik peptide bor edi-ku. O'shani yurakda parchalaydigan fermin bor. O'shani bloklaydi. Tushunami? Bu narsani o'tamiz endi. Va birga beriladi. O'shaning uchun ham sakometri berilsa, natriy uretik peptide bor edi-ku, BUN, masalan, AUN, bular hammasi NAP degani. Bular hammasi uzoqroq ta'sir qilishni boshlaydi. Sakometri bersa. Xo'p, diuretik beramiz. Umumiy aylanayotgan qon hajmini kamaytirish uchun. Xo'p. Spironolakton beramiz. Digoxin beramiz, chunki mana bu tez sxema aytamiz. Dilatatsion kardiyemiya operatsiya, dekompensatsiya vaqtida qisqaruvchanlik kamayish hisobiga kardiyak output kamayib ketdi. O'shaning uchun uni yaxshiroq qisqartirishimiz kerak. Shunday bo'ldi. Hozir kengsini o'tamiz, biz gipertrofikda shundan zo'r qisqaradi o'zi. Bu yerda ko'proq diastolik heart failure bo'ladi, dysfunction bo'ladi. Bu yerda systolic dysfunction, bu yerda diastolic dysfunction. Tushunadingiz? Systolic dysfunction shundayroq qisqartiramiz. Diastolic dysfunction, unga beta blokator berib, fillingni kuchaytirishimiz kerak. Shunda yondashuv chiqib. Xo'p, men yozib qo'yibdi, systolic dysfunction olib keladi. Leads to systolic dysfunction. Ya'ni qisqaroq olmay qoladi, keyin dilated cardiomyopathy, displays extensive hypertrophy, sarcomeres added in serious. Serious degani ketma-ket qo'shiladi. Xo'p. Mana manda muammo bor deb takatsu bo'lgan anaqa bor. Adashmasam 8 oyoq edi. 8 oyoqga o'xshab tuzilib qoladi yurak tuzilishi. Broken heart syndrome. Ventricular apical ballooning likely due to increased sympathetic stimulation. Ya'ni kuchli stress bo'ldi yoki kokain bor-ku? Kokainni ko'p iste'mol qildi. Kokain sizda bo'lsa simpatiya mimetski desa. O'sha payt yurak bor-ku. Yurakning chap qorinchasiga nagruzka ko'p tushgani uchun mana bu misol uchun aytaylik. Left ventricle, right ventricle o'zgarib qoladi, anaqa bo'lib qoladi. Left ventricle anaqa bo'lib qoladi. Ano anaqa deydi. Multfilmda ko'rganmiz, 8 oyoq. Boshchasi. Mashitga o'xshab qoladi. Tushunarli. Anaqaga ruhga o'xshab qoladi. Aytmoqchiman, 8 oyoqni boshchasiga o'xshab qoladi. Bu yaponlarni qo'ygan anaqasi. Anaqadan internetdan qidirib ko'rsangiz bo'ladi, rasmlar chiqadi. Etik. Ringingar. Kim qanaqa ko'radi? Bizanikilar ringingni ko'rgan, etik. Etik mushu bizaniki. Shunaqa narsa. Hypertrophy, cardiomyopathy. Ya'ni bu gipertrofik turi. Demak, gipertrofiklarning 60-70% oilaviy. Ya'ni nasliy bo'ladi ko'proq. Autosomal dominant. Most common due to qaraylikda muhim joyi bordi. Bu yerda gipertrofiya qanaqa bo'lyapti? Ko'rasizlar, bo'shliq kichkina. Qanaqa bo'lyapti gipertrofiya? Ya'ni aytmoqchi, parallel bo'lyapti, to'g'rimi? Parallel bo'lyapti. Muhim joyi, demak, tepada genetik usulda sitin oqsaydi, to'g'rimi? TTN anaqasi gen edi. Bu yerda qanaqa? Miyazin binding protein C and beta miyazin. Beta miyazinni anaqa heavy chaini bor, yengil chaini bor, heavy chain. Ya'ni aytmoqchiman, mana mana shu oqsilni bilishimiz shart. Mana shuni mutatsiyasi hisobiga bo'ladi. Va bu paytda shu kerak emas bo'lgan, kerak emas deymiz endi, nima deydi? Mutatsiyaga uchragan uchun o'z funksiyasini to'liq bajara olmaydigan oqsil parallel joylashadi va bo'shliq kichkina bo'lib qoladi. Bo'shliq kichkina bo'lib qolgani uchun kam qon keladi-yu. Nima bo'ladi? Diastolic dysfunction bo'ladi. Agar biz fraksiya o'g'risini ko'radigan bo'lsak, ejection fraction qaraydigan bo'lsak, sog'lom odamdagi yoki undan baland bo'lishi mumkin. Masalan, 60-70% bo'lib ketgan bo'lishi mumkin. Lekin so'rasangiz, chiqayotgan qonning hajmini o'lchasa kam bo'ladi. Masalan, mana misol uchun bizda 70-80 ml chiqadi har bir qisqarganda, ularda misol uchun 60 50 dan kam, 30-40 chiqadi, lekin protsentga chaqqanda norma chiqadi.
chonsda, lekin chiqayotgan qonning hajmi kam. Xavfli joy nimada? Xavfli joy nimada buni? Cause syncope during exercise. Eng muhim joy shu. Eslab qoling. Yuzchi qo'ya qoling. Aytadiki, anaqa 22 yoshli bola, 22 yoshli bola, karra jahon chempioni trenirovkadan kelgan, yoki yugurib kelgandan kelgan, to'satdan hushdan ketdi. Demak, сразу birinchi yordam ko'rsatildi, lekin o'ldi deydi. Yordam berilishi olmadi. I sizlarga yosh, atlet, nechidir yildan beri jismoniy mehnat bilan shug'ullanadi. Ashqaqa belgilanib yetadi. İsmi yetedi. Autopsiyede değil, resmini korusundan Mehmet'in sonucu. Yetedi. Bize eğer trili paydı da yüreğin eşit görgenlik de nümen eşitken görgenlik. Çoğunsun, ben şimdi soğan bir yaptım. Yani bir adı, İsmi de bu ise, dilatasyon kardiyomepatiyede esli çiyak şey doğru. Doğru. Bir adı ne eşitansız? Esli doğru eşitansız. Çünkü hala, en hadi düşündür bir adı, demek esli doğru. Yettim, hala kol su olsa, basenge kalla taşıganın tovuşu eşitlerdi. Çılıp çılıp diken tovuşu eşitlerdi ve esim şeydi. Bir adı ne miydi? O da estor, esle var ya, estor kaçan eşitlerdi? Estor. Estor. Ha, yani kaçan. Yani etmakçımen ne miydi? İştirak eder değil mi? Bol mu? Bol mu çanı kıskarış? Bol mu çanı? Ahırı. Bol mu çanı? Bir tık kıskaradı. Çünkü yukonlu qorin chigi beradi, to'g'ri? O'sha payt e'tibor beraydi, mana bo'lguncha qisqardi, qon qorin chigi o'tdi. Agar qorinchani devori qancha qattiq bo'lsa, shuncha tojdan almashdi. Tushunasizmi? Qorinchani devorini qalinlashishi, qorinchani devorini qattiqlashishi bilan bog'liq bo'lgan stiffness. Stiffness deymiz. Yoki qo'zchi deymiz. Decreasing compliance. Tushunarli? Decreasing compliance bilan keladigan libo yuragini patologiyasida estor yaxshiroq ishlaydi. Mana esingizda bo'lsa, o'tdigi agingda yosh 80 lardan oshgandan keyin estor eshitilishi boshlaydi. Esingizdami? Chunki yurak qattiqlashishi boshlaydi. E'tibor bering, demak, estor eshitamiz gipertrofik kardiomiopatiya. Xo'p, eslab qoling. Bir gün gitti, kimi planlı patoloji bir gün kesin. O yüzden hemen bir kere de iştirmeydi bana. Hayır, iştirmeydi. İştiriz bu olaydı mı? Evet. Üç aydır bir iştiriz bu olaydı. Lekin bizdeki normada iştirmeydi. Üç doğru iştirmeydi. Lekin onu kelesi yemin iştirmeydi yemin bilmedi ona. Bilmedi ki. Bu belki vardır mı ben bilmedi, bilmedi. Finding is for systolic murmur bo'ladi. Sizlardan nimaga systolic murmur bo'ldi? Mana ko'rsam qanlashib ketgan. Devor septum bo'ldi. Septum ko'rsam, ya'ni chaqaloq yuragini qo'ysa mana. Aytmoq juda ham qanlashib ketgan devor. O'shaning uchun ham yurakni mana mana bu joyi. Mana bu odam misol uchun ikkilo right ventricle bu left ventricle ise bir adam hem joyda aorta ketadi bir adam bo'lmacha joylashadi left atrium misol uchun qon ketadigan joyda shunaqa gipertrofiya bo'lib ketgan mana bunaqa qonni mana aorta mana bunday bo'lsa ham joy toraganda chiqish qiyin bo'ladi shuni hisobiga systolic murmur bo'ladi. Ha, mitralya regurgitatsiya bo'lishi mumkin. Yoki impaired mitral valve closure. Yopilish qiyin bo'lib qoladi. Nima yopilish qiyin bo'lib qoldi? Yaqinlashib qoladi. Devor to'g'rimi? Gipertrofiya bo'lyapti. Yaqindan yaqin bo'lgandan keyin haliga qo'yib yuboradi. Klapan. Masalan, aqon. Xo'p, endi qarang, davo nima bo'lyapti? Davo. Session of high intensity athletic use. Ya'ni birinchi o'chirdi, nima qilamiz? Mashq kamaytiramiz, yozdingiz. Nagruzkani kamaytiramiz. Ikkinchi qiladigan narsamiz fillingni kuchaytirishimiz kerak. Bitta blokator bersak nima bo'ladi? Kamroq uradi yurak.
diastola kengaygan hisobiga ko'proq qon keladi. Hushdan ketish hisobiga nimaga bo'ladi? Qon bormagani uchunda. Qon yaxshiroq bo'lsa hushdan ketmaydi. Xo'p, kalsiy blokator beramiz. Misol uchun beraman. Tez-tez o'zi qaraydi. O'zi shundoq ham qisqarganda kam qon haydayapti. Plus taxikardiya bo'lsa nima bo'ladi? O'rgan ustiga tepgan bo'ladi, aytibdi-ku. Etmoqchi bo'lgan narsam, agar biz AV'ni to'xtatib tursak, masalan, verapamga nima qiladi? Sekinroq urdiradi, battar uyan. Ya'ni filling kuchayadi. Ko'proq qon to'ladi chap qonchaga. Xo'p, biz yordam berishimiz bo'lgan mumkin bo'lgan narsa mana bu. Bir marta hushdan ketdi-da, zo'r qutqarib qolindi. O'sha odam yana xuddi shunaqa narsa bo'lib o'lib ketmasligi uchun kardioverter defibrillator qo'yiladi. Implantable kardioverter defibrillator. ICZ deydi buna. Yüreğin içine sim koyulandı. Hareket etti mi? Sağ tohtap kası şarak etti bir de topuradı. Yüreği uldur bu arada. Avoid drug that decrease preload. Yürekke kan kedişini kem aytıra diyen doğrula bavşir onu kılmaz. Nitroglycerin, diuretik mi var? Hani misal için yugurdu de kop suyu yok adı. Kem kan kediş başlar. Yugurdu tahkarziye boğdu de. Uşan çün boğdan de bu narsa. Shuning uchun ahvol battar og'irlashadi yugurgan. Lekin u atliya otasining bundan kasallikka ega keldi. Da, da. Normal. Yo'q, normal deb bo'lmaydi. Normal emas, o'zi gipertrofiya bor-da o'zi. Ha, yana u yugurib bo'lgan uchun shu bo'ladi narsa. Aytmoqchiman, atletlarda yavna bo'ladi-da, tushunasizmi? U balki uyda o'tirib, bugatteriya bilan shug'ullansa uzoq-uzoq bo'lardi. Lekin ko'proq yosh genetik moyilligi bor, genetik orttirgan bu narsani, iplus yana jismoniy mehnatni har kuni shug'ullanadi. O'shaning uchun shunaqa odamni sudden death, cardiac death bo'ladi. To'satdan o'limni kuzatadi. Xo'p, marked ventricular concentric hypertrophy. Buni gaplashdik, concentric hypertrophy gaplashdik. Often septal predominance. Ya'ni sog'lom sportsmenlar farqi, bularda ko'proq septum qalinlashgan. Erkin devorga nisbatan septum qaniroq bo'ladi. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p, klassifikatsiya bo'yicha e'tibor classified as hypertrophic obstructive deb kiradi demoqchi. Hypertrophic cardiomyopathy-ni obstruktiv turiga kiradi. O'shaning uchun mana bu joyda hypertrophic obstructive cardiomyopathy deb yoziladi. Tushunarli? Obstruksiya bo'ladi, chunki haligi aortani chiqayotgan joyini to'sib qo'ygan uchun. Xo'p. Other causes of concentric left ventricle hypertrophy, chronic hypertension. Surunkali agar davlingi oshadigan bo'lsa ham, konsentrik gipertrofiya bo'lishi mumkin. Bu bitta turi faqat. Ma'lumini. Tushunarli? Obstruktivni kardiomiopatiya gipertrofik bitta turi. Friedreich ataksiya nima edi? Friedreich ataksiya. Friedreich ataksiya deb ismida bo'lsa, ataksiya bo'lgani uchun ismida bo'lsa, anaqa spine cerebellar zararlanadi, ataksiya bo'ladi, yurakda defekt bo'lardi, dilatatsiya kardiomiopati. Skolioz bo'lardi, masalan, miya osti bezi zararlanadi. O'sha anaqa nima deydi? Miyachani adashmasam, miyachani o'tgan. Ataksiya haqida aytdim. Friedreich ataksiyani gapda anaqa eslab qo'yasizlar. Xo'p, restriktiv. Restriktiv. Restriktivda e'tibor bering, nima hisobiga bo'ladi bu narsa? Bu yerda yozganmi? Xo'p. Ota, amiloidoz ko'p uchraydigan turidan boshlaymiz. Muskul orasiga metal moddalari muskul orasiga kerak emas oq qismda parchalanmaydigan oqsilda to'planadi. Muskul orasida boshqa oqsilda bo'lgani uchun zich va qattiq bo'lib qoladi yurak. Devor. Va yurakni anaqasi devori qanillashgan bo'lsa ham qisqaruvchanligi yaxshi bo'lmaydi yurak. Nimaga qisqaruvchanligi yaxshi emas? Chunki kerak emas oqsilda bor-da ichida. Faqat muskul emas. Demak, fibroz bo'lishi mumkin. Endokarditdan keyin, low floor endokarditisdan keyin rivojlanishi mumkin. Fibroz bo'lishi mumkin. Fibroz hisobiga bo'lishi mumkin.
Yani bu iş mümkün sarkoidoz yok ki gemahromatoz, temir to'planib qolishi yuraydi. Chunki yuraning muskulida temir ko'p, yurak yaxshi qisqaramaydi. Zarar hujayralar o'lishi boshlaydi, ko'p to'plangani uchun. Xo'p, bunda nima bo'ladi? Bunda ham diastolik disfunction bo'ladi. Xuddi tepadagi estor yaxshi eshitiladi bunda. Estor yaxshi eshitilishi mumkin. Esladan tepadagi hypertrophic bor ko'p, paralel. Bunda ham devor qalin qattiq. Can have low voltage ECG despite thick myocardium. Yani miyokard ko'p bo'lsa nima bo'ladi? Hipertrofiya bo'lsa, ya'ni qalinlashdi, yurak devori katta-katta, ya'ni 35 mm, 35 mm ko'rardik, to'g'rimi? 5-6 V5 V6 da. To'g'rimi? R. Bu yerda nima deyapti? Juda ham nima deydi? Unaqa baland ko'rilmaydi, chunki muskul kamdi. Top, Loeffler endokarditi associated with hyper-eosinophilic syndrome, yani eosinofilla ko'p bo'ladi. Loeffler endokarditi. Endokardit, yani endokard yallig'lanish belgilari, shuni hisobiga qonda va to'qimani biopsiyasida eosinofil ko'p bo'ladi. Kusmaul belgisi, Kusmaul signs, eshitganmizmi hatto? Tanisha shota. Zı nefes eşitkeniz, breathe eşitkeniz, bu belli. Paradoxal increasing uglowing pressure. Çukur nefes o yandan oğuda. Hoz yapraştı bu, çukur nefes o sen oğuda. On keliş kuba yada, uşa payt ne oğuda? Çukur nefes o yandı, çukur nefes o yandı, boyunuz gibi, o yüzden kalıp çukur nefes o siz, venere o nabarat spadeni oğuda. Kon, bo'yin venasiga qon yuraga keladi, chiqayapti venada. Chunki o'z normal bor. Chunki so'rayapti yurak. Bu yerda nima bo'lyapti? Paradoxal increasing of jugular pressure, ya'ni jugularning veni kengayapti chuqur nafas olsam. Chunki nafas olganda jugularning venada bosim oshib ketadi. Qachon bo'ladi? O'zi normal tushish kerak. Negative intrathoracic pressure called negative intrathoracic pressure, increasing venous return, the venous pressure kamayish kerak edi, bu normal. To'g'ri, mana shunaqa bo'lishi kerak edi, lekin unaqa bo'lmayapti. Savolim unaqa bo'lmayapti. Asosida o'ng qorinchaning to'lishini buzilishi. Endi qarang. Blood blocks into vena cava, decreasing venous return as a negative intrathoracic pressure is insufficient. Ya'ni yetmaydi bu ichidagi bosim, so'rib olish yetmaydi. Va oxiri yurakka yuqori ko'vak vena, past ko'vak vena so'rib olish yetmaydi va kosmal sinus yuzaga keladi. Ya'ni chuqur nafas olib, veni ishib ketadi. Maybe seen with constrictive pericarditis. Ya'ni yurakni o'zi nima deydi? Nima hisobiga o'zi so'rib otadi? Chunki mana bu ko'krak qafasimiz kengaydi va yurakni o'ng bo'lmachasini o'zi bilan tortdi. Yurakning o'ng bo'lmachasi sal kengaydi. Yuqori past ko'vak venasi sal kengaydi. Ko'krak qafasida bosim kamaygani uchun. U qonni so'radi o'ziga. Yuqori ko'vak vena chap o'ng bo'lmacha. Bosimi 0 dan past bo'ladi o'sha payt, manfiy bo'ladi. Shuni hisobiga qonni so'rib oladi. Endi qaraydi, kengayish kerak-ku bu. Perikarditda nima qilyapti? Perikardit qattiq bo'lib qolganda u tasavvur qilinglar, shar qattiq, ichidagi narsa kengaya olmaydi. O'shaning uchun ham qon kelsa, u keng, ya'ni bosim kamaysa ko'krak qafasi, u kengayib qonni so'rib olish kerak. Qonni so'rib ololmaydi. Perikarditda shunaqa. Restriktivni kardiomiopatiya. Restriktivni kardiomiopatiyada nima bo'ladi? Diastolic dysfunction ku. To'g'rimi? Diastolic dysfunction bo'lgani ichida o'zi hajm kam. Qonni so'ray olmayapti. Bo'lmacha ishib ketadi o'shaning uchun. Qorinchaga kelmayapti qon, qorinchani hajmi kam, bo'lmacha ishib ketyapti, bo'lmachada bosim baland bo'lgani uchun so'rib ololmaydi. Xo'p, right heart failure-da bo'ladi bu narsa. Keyin massive pulmonary embolism. Massive pulmonary embolism degani, misol uchun aytaylik, right atrium. Right atriumdan keyin nima boshlanadi? Right ventricle, to'g'rimi? Right ventricle-dan keyin nima boshlanadi? Pulmonary artery. Bu qayerga boradi? O'pka.
Endi qaraylar, o'pkan ichida qon tomirlari taqsimlanib, kislorodga kislorod kam bo'lgan qonlar bor, kislorodga to'yib keladi. Endi tasavvur qilinglar, mana bu joyda tromblar bo'ldi. Nima qiladi bu yerda? Aftrolo toshib ketadi. Aftrolo toshib ketgandan keyin nima qiladi? Pressure bo'ldi, balan. Pressure bo'ldi, balan bo'ladi. Agar massiv bo'lsa, ko'p qon tomirda tromb bo'lsa shunaqa. Right atrial and ventricular tumor deyan bo'lishi mumkin. U yoq tushunadi. Tushunadi? Tumor, ya'ni aytmoqchiman, qon so'rib ola olmasligi kerak, o'shanda ko'smoq sang bo'ladi. Savol bormi shu yerda? Hammasi tushunadi, to'g'ri? Xo'p, endokardit. Endokardit yurakning ichki devorini yallig'lanish. Xo'p, endokarditda bizga bilishimiz kerak bo'lgan joylar nimada? Endokardit nima chaqiradi? Endokarditni ya'ni bu yerda ko'proq yo'qlaydigan narsasi. Birinchi bo'lib endokarditning belgilarini bilib olishimiz kerak. Endokarditni nima chaqirishini bilib olishimiz kerak. Tushunarlimi? U bo'lishi mumkin o'tkir va bo'lishi mumkin o'tkir osti. O'tkir nima hisobiga bo'ladi? Streptococcus aureus bor, tillarang staphylococcus. Bitta farqi staphylokokk chaqiradigan endokarditda klapanni katta-katta vegetatsiya bo'ladi. Mayda-mayda bo'lmaydi, katta-katta bo'ladi. Tushunarlimi? Vegetation. Large vegetations. Demak, kengisi muhim joyi ekut, chunki tez boshlanadi. Rapid onset. Subacute. Ana qilib qo'yaman. Aureus viridans streptococcus. Streptococcus viridans degan turi bor. Streptococcus. Demak, biz o'tdik hozir. Betta gemolitik, gemolitik o'tdi, rheumatic fever chaqiryapti. Buni senga viridans esap qildi. Viridans yoki V streptococcus yoki S viridans. Tushunarli kengroq o'z ma'no qozgan ko'pincha. Tushunarli? Va u nisbatan kichkinroq vegetatsiya chaqiradi. Va viridans ko'pincha nimadan keyin kuzatiladi? Bu qatta yashaydi. Og'iz bo'shlig'ida yashaydi. Stomatologga bordi, karisi bor edi. Karisi bor edi yoki stomatologga bormadi, karisi og'ridi. Yoki uzoq vaqt karis bilan yuruvdi. Keyin davolatdi, lekin biz aytib bir haftadan keyin stomasi chiqishni boshladi, misol uchun. Aytmoqchi bo'lganim, tishi atrofida minikki bilan tishi o'rta perizont sohasida bo'ladi bu narsa, bu o'sha yerdan qonni so'raydi. Tushunarlimi? Dental caries yozib qo'yaman. After yozib qo'yaman. Tish zararlangandan keyin bo'ladi. Xo'p. Keyingisi yozib qo'ydi. Yozib o'tiraman. Shu yerga qarab qo'yasiz. Dental procedures dan keyin bo'ladi narsa. Gradual onset, ya'ni sabakut bo'lgandan keyin sekin rivojlanadi. Xo'p, endi qaraydi, belgilarda albatta istima bo'ladi endi kartib bo'lgandan keyin, to'g'rimi? Fever, rough spots, ya'ni round white spots on surrounded by hemorrhage. E'tibor beringlar-da, retina, qatib retina, ko'z. Ya'ni o'zi men shunchani aytib beraymi, vegetatsiya degani mayda-mayda narsalarda boradi-da, bu mayda qon tomirlar borib, o'sha joyda kichkina-kichkina mayda gemorragiyalar chaqirishi mumkin. Mayda trombda suzib yurib, chonsida endokardit bo'lgani uchun. Shuni belgilarini ko'ramiz biz. Tirnoq uchida, tovonda, barmoqlarning uchida, chonsida o'sha joyda mayda-mayda qon talashlar bo'ladi. O'shani endokardit haqida ma'lumot beradi. Men aytib qaraydim. Onsilar notes. Qaraydi-kinsi, barmoqlarda, oyoqni barmoqlarda. Ikkinchisi mana Janeway lesion, small painless erythematous lesion on palm and soles. Tovonda bittasi tirnoqda, bittasi tovonda o'zgarishdi. Xo'p. Rasmini ko'rsataman. Men ko'rsam, mana bunaqa joyda mayda zararlanish, tovonda mana ozgina mayda-mayda qon quyilganga o'xshagan. Toshmaga o'xshagan narsalarda. I e'tibor beringlar mana. Ko'rsam, retina, ko'zning tubi. Ko'zning tubida ko'rinmoqda, mana qon talash. Anaqadan PDF versiyada yaxshiroq ko'rinadi. Bu yerda saqqaroq ko'rinadi. I tirnoqni ko'rsam, qon talash.
tushunali. Keyingisi associated with glomerulonephritis. Ya'ni glomerulonefrit chaqirishi mumkin. Pulmonary emboli chaqirishi mumkin. Hamma narsa o'sha hosil bo'lgan vegetatsiyadan borib chiqilishi hisob. Maybe known bacterial. Bakteriyasiz bo'lishi mumkin deydi. Secondary to malignancy, hypercoagulability and lupus. SLA bor edi, esidan systemic lupus erythematosus. Esidan krasnoy valchan, qizil bo'richa. O'shanda ham endokardda, ya'ni aytaydi, Leibman Sachs degan mayda-mayda anaqalar vegetatsiyalar hosil bo'ladi. Buni ham ko'rishim. Mana bu belgilar. Istima, imamba toshmalar va murmur bo'ladi. Albatta qaysi klapan zararlansa, o'sha trigliceridlar yoki stenoz bo'ladi. Genuine lesion bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Aytdim-a, tovonlarda. Anemia bo'lishi mumkin. Nail bed hemorrhage buni ko'rsatdik, embolik. Fever tochna. Mana bu spotslarni bilishimiz kerak mana. Endi qaraydi, undan tashqari nimani chaqirish mumkin? Requires multiple blood culture for diagnosis. If culture negative, most likely Coxsackie, Brunetti and Bartonella. Tushunali, bular culture tekshirganimizda chiqmaydi-da. Agar mabodo hech qanaqa bakteriya yo'q, toza chiqsa, ko'pincha mana shu narsalar hisobiga bo'ladi, deyapti. Tushunali? Kings mitral valve is most frequently involved. Tricuspid valve in the carditis is associated with IV drugs. Mana mana joy juda muhim. Esingizda bo'lsa, aytdim-a? Anaqa narkotik, aytadi, kasal keldi, istimasi chiqdi. Sizlarga aytadi, misol uchun, haligi tirnog'idagi o'zgarishlarni aytadi. I, misol uchun, eshitadigan auskultatsiya qiladigan bo'lsa, aytadi, 4-chi left lower sternal borderda murmur eshitamiz, systolic. I aytadi sizlarga kasalni qaraydigan bo'lsa, chap qo'lida injection izlar turibdi deydi. Minan izlar turibdi deydi. Savol deydi. Qaysi etingizni qaysi klapan zararlangan deydi misol uchun. Yoki boshqacharoq qiyinroq savol berish mumkin. Ya'ni tricuspid valve zararlanadi IV injectiondan keyin. Xo'p, endi qaraylik associated with staph aureus, pseudomonas, candida, S. bovis, is present. Bitta narsani aytdim mana shu yerda. Mana manba aureusni gaplashdik, to'g'rimi? I kandida hisobiga bo'lishi mumkin, lekin kandida hisobiga bo'lishi uchun, ya'ni zamburug' hisobiga bo'lishi, immunitet tushgan bo'lishi kerak, eslab qolinglar. Kandida o'zidan o'zi sepsis chaqira olmaydi. Immunitetimiz ancha pastga tushishi kerak. I bitta muhim joyi, ya'ni bitta S bovis. Ya'ni streptococcus bovis bor-da. Bu bovisning bitta xususiyati, u yog'on ichida yashaydi. Yo'g'on ichida zararlansa, yo'g'on ichida misol uchun aytaylik, rak bo'ldi, yo'g'on ichida kolonoskopiya qilindi, misol uchun. O'shanda qonga o'tishi mumkin. O'zidan o'zi o'tib qolmaydi. Epidermidis. Epidermidis o'zi stafilokokkdan bo'lamiz aytsa. Ana 3-ta tur bor. Staph aureus bor, epidermidis bor i saprofitsus bor. Epidermidis terida yashaydi. Terimizda hamzi bor. Bu bo'lishi mumkin, qon kateter qo'ydi, periferiyski uzoq qolib ketdi. O'shanda bo'lishi mumkin. Yana qachon bo'lishi mumkin? Yurakka klapan qo'yilgan. Yurakka klapan qo'yilgan, o'sha klapan bilan birga yuqishi mumkin-da. Klapanda bo'lsa agar. Bu o'shanda mana prostatic valves. O'shanda nima deb chaqiradi? Tushunarli bo'ldimi? Xo'p, nerve valve in the carditis may be due to hack. Yodlab olish uchun. Qaraylar, bu mana mana shu narsalar ko'rib, yo'qlar degan narsa tiqilyapti bu yoqda. Mana yulduzcha qo'yganlarimni bilasizlar, bilishingiz shart. Qolgani, mana qolgan ma'lumot, yulduzcha qo'ymaganim bor, tegi chizganlar emas, yulduzcha qo'ymaganlar. Ular test orqali bo'ladi. Eslab qolish. Chunki ko'p test qilish orqali. Chunki bu endokarditni bo'lsa, mana ko'p tushadigan narsa emas. Lekin tushsa, mana yo'qlaydigan joylardan bir-bir odam qiynab qoladi. Heart failure. Shu yerda to'xtatamiz.